Ben Nur Muhammed Nazım. Toshkent shahrida turaman. Yoshim 32 da. Farzandingizga Numa Kids mahsulotlarini xarid qilgan. Aynan qaysi mahsulot? Rekkina, unga qo'shib mana Jiki mahsulotidan, vitaminidan. Bizda immunitet tushib ketdi. Opam ichirdi, qatib kasal bo'lganiga qaytalanib, mana opam deb tavsiya qildi. Bolalarda rezultatni ko'rganlari uchun sen ham ichirib ko'rgan dedilar. Har xil kapinitsil olgandan ko'ra antibiotiklar olib immunitet tushib ketdi. Shuni hisobiga biz immunitetini ko'tarar ekan, shamollash tuzatar ekan Yana bizi bilmagan gijjasi ham bor. Ishtahasi bo'g'ilib, uyqusizlik, yig'lashlar bor hisobiga Rekkina Numa Kids'i opam orqali yana zakaz berdik, oldik. Immunitetlari ko'tarilib, ancha yaxshi bo'ldi. Povtor yana ertaga xudo xolasa 2-chi dastavkamiz keladi. Ikkinchi bolamga ham shuni tavsiya qilishdi. 2 ta bolaga qo'shib dastavka qildiraman. Rekki shamollashlarni ketkizar ekan, immunitetni ko'tarar ekan, ikki shu gijjalarga ham yaxshi ekan. Yuzida oq dog'larni borini aytishdi. Opam o'g'lida ham shu anaqa bor edi-da. Gijjasini yaxshi qiladi deyishdi. Shunga topshirdik. Yana paftor shunga zakaz qildik. Uyqusi tinchlandi. Oldingidek asabiyliklari, jahl anaqalari bo'lardi-da. Shu narsalar ozgina kamaydi. Sizga o'xshagan onalar nimaga aynan Numa Kids mahsulotlarini tanlashgan? Nimaga? Sababi bu ham tez ta'sir qiladi. Rezultati 3 kunda bilindi. Misol uchun axlatiga qo'shilib kuzatganimda ko'rindi-da u narsalar mayda-mayda bo'lib o'sha narsalar. Shu immunitetini ko'taradi. Har xil antibiotiklarga qaraganda Numa Kids vitaminiga qo'shib iste'mol qilsa, Rekkiga, Jekkiga qo'shib iste'mol qilsa ham yon foydali ekan. Ko'proq tez immunitetini ko'tarib shu gijjalarni yo'q qilishga tezroq rezultat sezdirar ekan.